Zara Holdingda kiyimlarimiz, olgan narsalarimiz chiqyapti, qarang. Qanaqa ta'lim olyapsiz, qarang. Bu yerda hadis bilan fiqh o'qiydi. Magistratura. Mashalloh. Necha yil bo'ldi? 3 yil bo'ladi. 3 yil. Qur'onni necha yoshda yodlagansiz? Yod olgansiz, 16-17 yil bo'ladi. tugatgansiz, ha? Ha. Mashalloh, murattab qorisiz. Ha. Ah, shuncha mototsiklda yuribmiz mana. Alloh qo'riqlaydi bizni aka, sizlarga eng do'stim bo'lsa, hamma yoq ochiq. Asli qayerliksiz? Qirg'izistondan o'zgandan. Mashalloh. Mana. Ketdi, armiya chiqdi. Shundangi do'stimiz bo'lsa, hamma yoqni qo'riqlaydi, ketdik. Ahronlarimiz qani? Hello, Soma. How are you? Yeah, aka. Assalomu alaykum. Rahmat. Salomatmisiz aka? Holi yaxshimi? Nima gaplar? Foto aylanib chiqdik, yana ishlab chiqarishi bor ekan, o'sha yerga borib kelamiz. Birinchi safga ahronlar o'tadi. Ikkinchi safga man, uchinchi safga qolgan armiya. Motodamiz, motoda. Manga mana shu qiziq. Ha, yo'lni ochib ketadi. Yo'l, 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 yo'l. Haqiqiy Pokistonni ko'ramiz mana endi. Qora gaplar. Telefoni bor ekan охранамizda. Ha, to'xta, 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 yo'l qo'yishini qarang. To'xta, to'xta, to'xta. Ketdi, haydi. Ha. Стоп, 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 mashina руки. Ketishimizni qarang. Oraga shahardagi eng yangi mototsikl sizniki ekan. Ha, men. Qolgan hammasi juda xarob ekan mototsikllar. Yo'limiz ochiq, qochinglar, qochinglar. Avtobuslar qarang, archa qilgan. Bor aka, avvallari ham mototsikl minib turamidingiz? Yo'q, birinchi yerga kelib o'rgangan. Sekin kelib. Ha. Uchar bo'lib qolibsiz o'zi. Ketishimizni qarang. Taksopark shekilli bo'lsa. Ahronlar shamollab ham qolmas ekan. Ana shu yerda yuraverar ekan, a? Afg'onistonda ham shunaqa edi. Yana bir chiqishda keldik. Buni ham o'yinchog'i bor ekan. Shu yerda ayda o'yinchog'i bilan kutib olishyapti. Keldi. Haqiqatda shahardagi eng toza, eng chiroyli mototsikl sizniki ekan, qora aka. Mana mototsikllar. Turishini qarang. Parking. Motorlarni qarang. Rajeshwari, Raju sohib. Hello sir. Mototsikllarni qarang. Ey. Mana sizga olam, olam gul. Ahram bor ekan. Ham taksi aka. Ishga ketyapti. Mototsiklga chiqib olib. Ishga hayda deyapti, olib ketyapti taksi. Tasavvur qiling, ertalab hokimiyatda ishlaysiz, ertalabda 8 da mototsikl keldi, sizni olib ketdi ishga. Bizga rosa ajoyib ko'rinadi. Baliqqa ketyapti ekan bu mana. Pokistondagi eng yangi, eng toza mototsikllarimiz. Komandamiz yetib keldik, qarang, orqamizda. Armiyani qarang. Yo'lda to'xtadi aziz qaroqchi, soqchi deylik. Noto'g'ri nom berib yubordimi? To'xtab turinglar. Zo'r mashina. Armiyamizni qarang. Bu ham bizda, bu ham bizda. Akani o'yinchog'i bor. Katta charm ishlab chiqarish zavodlariga kiryapmiz. Xohlayapmanki videoga oldir deb unamayapti. Kirib-kirib unisiga, bunisiga kirib ko'rib chiqyapmiz. Bular charmga to'g'ri ishlov beradi. Qo'rqitib yuboramiz. Bularda qora aka bunaqa mashinada kelsa, qo'rqib ketsa kerak. Bu yerda ham vahima ham shunaqa mashinalar.